Faqat qimmat uylarni emas, xalqbop, бюджетный narxda ham uylar ko'rsating deganlar uchun eng ishonchli kompaniyalardan bittasi Shohsaroy uylaridan tayyor под ключ kvartiralarni kvadrati atigi 900 dollardan naqd to'lovga qilib berishyapti. 22 500 dollardan tushyapti bir xonali kvartiralar под ключ, remont, mebel texnikasi bilan birga. Hozir bo'lsa sizlar bilan uyi showroom variantini birga ko'rib chiqamiz. Uyimizni ko'rishinglar mumkin. Bu uch xonali uyimizni showroom varianti, har bitta detallarigacha, remontlarigacha o'zligi qilib berishadi. Ya'ni 900 dollar ichida bunaqa narxda hech qayerdan topolmaysizlar. Uyimizni yana bitta zo'r tarafi, o'zinglar xohlagandek remontga o'zgartirish imkoni bor ekan. Manga yana bitta eng yoqqan taraflaridan bittasi, har bitta xonadonda o'zini shunaqangi kenggina bo'lgan balkonlari bor va bunaqa remontli, bunaqa narxda faqatgina Shohsaroy uylaridan xarid qilsangiz bo'ladi. Uylarni санузел iga ham alohida e'tibor berilgan, eng yaxshi, chiroyli kafellardan ishlatilgan va eng muhim jihati, yuvinish xonasi va hojatxonasi alohida alohida qilingan. Uylarimizni 75-80 foizi qurib bitkazib bo'lindi, 2026 yil oxiriga topshirish mo'ljallangan. Undan tashqari, Shohsaroy uylarini eng yaxshi tarafi, judayam mustahkam qurilish qilishadi. Hamma uylar monolitdan quriladi va tashqi fasadlari termoizolyatsiya qilingan. Hoziroq ko'rsatilgan raqamlarga murojaat qilib, o'z uyingizni xarid qilishga ulgurib qoling.